Jasorat, aql va sabrning birlashishidir. Sultonimizni zaharlaganing uchun jazoingni olursan. Ne o'yin o'ynalsa-da, sen buzmog'ing kerak uni. Mening makonim sizsiz, sirdoshim sizsiz. Chingizxon qo'shini Chinni qamal qilgan emish. Ularning qo'liga tushmasdan avval buni qanday ishlatishni bilmoq kerak. Shuncha iztirob ichida qovurilib yotganida buni qandoq o'ylading, Jaloliddin? Hech kim taxtini uchga bo'lib baham ko'rmaydi. Och ko'zlaringni. Senla g'urur bilan urgan o'g'lim. Biz qilichlarimizni Xorazm tuproqlariga qaratamiz. O'sha vaqt kelganda qarshimizda ojiz bir o'ljadan boshqasi bo'lmaydi. Mendirman Jaloliddin. 2-mavsum.